Yevropagazdan Haval M6 ga proton установка qilib berdik. Bunga qo'yilgan запчасть lar: Avans 32 ga 4, Rail итальянский injektor, итальянский Nordic original reduktor. Сушилка larni pechkadan olib berganmiz. Mashinamiz hop, hozir salondan to'g'ri oldimizga kelyapti. 27 kilometr yuribdi. Akamiz Qumqo'rg'ondan oldin ham ishlarni bitirib berganmiz. Shuning uchun 27 kilometr yurgan. Настройка jarayonlarini qilib beryapmiz. Bunga запаска o'rniga 61 litrlik установка qilib berdik. Аккуратно qilib terma trubkalari bilan. Chunki buni запаска si ingichka bo'ladi. Bilganlar biladi, Havaldiki. Hozir ko'p mashinani ichida. Shuning uchun bunga 61 qo'yib berdik. Bu ham ingichka balon. Orqa polkalari ham ko'tarilmaydi, chiroyli bo'lib turadi. Unga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Deno Yurchi Gaz Servis xizmatdan charchamaymiz. Xudo xohlasa ishlarimizni 100% idealni qilib, 1 yil garantiyasi bilan chiroyli qilib beramiz.